Hayot seni sinaydi. Qachonki yiqilsang, sening qay darajada kuchli ekaningni ko'rmoqchi bo'ladi. Hayot seni aldaydi. Umidingni so'ndirib, orzularingdan qaytarishga harakat qiladi. Hayot seni charchatadi. Barcha yo'llarni yopib, bo'ldi, yetar deb aytishingni kutadi. Lekin bilginki, sen qanchalik sabr qilsang, hayot shunchalik taslim bo'ladi. Sen qanchalik davom etsang, hayot yo'lingni shunchalik ochib beradi. Sen qanchalik ishonch bilan oldinga yuraversang, hayot seni shunchalik ulug'laydi. Bu dunyo faqat kuchlilar uchun. Yiqilishing mumkin, lekin yutqazishing mumkin emas. Og'riqni his qilishing mumkin, lekin taslim bo'lishing mumkin emas. Ko'zlaringda yosh bo'lishi mumkin, lekin yuragingda qo'rquv bo'lishi mumkin emas. Faqat oldinga yur. Faqat kurash. Faqat g'alaba qozon.